Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining podpisiklari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda motobloklarni udarlari, mini traktorlarimizni zo'rlari keldi. Xudo xolasa bitta avzo qilib o'tib ketamiz. Bundan oldin yangi bo'lib tomosha qilayotganlar obuna bo'lib like tugmachasini bosib qo'yishsa juda ajoyib bo'ladi. Hop, boshladik. Bu Zubr motoblogini izlayotganlar universal variantini, mana Zubr motoblogni universal varianti 190 motor. Hop, balonlarimiz 612 balon, 360 gradusga buriladi. Oldi faralari ham LED faradan qo'yilgan, i ikkitadan to'rtta bor. Juda zo'r yoritib beradi. Hop. X-Kaliber 192 bez akkumulyator, bez statorligimizga. Buni balonlar ham 612 i 360 gradusga burilib bera oladi. Hop. Ana bu yoqda 1105 Zubr monostrimizga. Вообще мощный, рамалары ham baqvat ishlangan i narxlari ham oldingiga nisbatan arzonroq kelgan. Oldi balonimizda 512 balon, orqa balonlarimizda 6ga 14 balon. Moshni. Hop, komplektida bir korpus plyugi va frizasi bor. Narxi 31 million so'm. Hop, Zubr motoblogimizning universal varianti 190 motor, salarkalik. Buni narxi 9 million 800 ming so'm. Hop, biz stator, biz akkumulyator 17 ta otkichi 192 motorimizga 7 million 700 ming so'm. Keyin mana yangi kelgan motobloklarimizda Tixa. Tixa motoblogidan juda ko'pchiliklar so'rayotgandi. 192 motordan benzinlik va salarkali variantida olib keldik. 192 motor. Oldi faralari mana LED fara. Kechasi juda ajoyib, juda yorug' qilib beradi. Xo'p, balonlari 500ga 12 balon bo'ladi. Bular 360 gradusga burilmaydi, tortib buriladi. Xo'p, balonlarning oralig'i 60 santimetr ichki tomoni. Ichki emas, o'rtasidan o'rtasigacha 60 santimetr. Bemalol 60 lik jo'yani ichiga yura oladi. Bu X-kaliberlarimizniki esa 70 santimetr bo'ladi. 70 santimetr jo'yani ichiga kirib yura oladi. Hozir bittagina zavodi qilib ko'rsatib beramiz, xudo xolasa. Texamizdan yangicha. Yarimta kalitda zavodi bo'ladi. Xo'p, buni komplektida bo'ladi. Temir qoziq stoyka bo'ladi. 5 qatorli friza bo'ladi va komplektida yana juyak bo'ladi. Salarkali benzinlik degan xuddi shunaqa. Friza, temir qoziq stoyka i juyak bo'ladi. Bemalol kelaverasiz, xudo xohlasa buni narxini hali aniq emas,
keyingi videomizda narxlarini chiqarib aytib o'tib ketamiz. Excaliburlarimizdan benzinli, dizel, salarkali, biz akkumulyator, biz statorlik benzinlarimizdan bor. Mana bunaqa bo'ladi, biz akkumulyator, biz statorlar narxlari arzonroq. Xo'p, 192, 188, 186 dizelli mototsikllarimizga mana 192 mizani yangi dizaynda ishlab chiqarilgan. Yangicha 188 ham 186 ham yangi dizaynda. Kelaverasizlar, juda chiroyli narxlarda qilib beraveramiz. Xudo xolasa inshaalloh Yusuf Moto kanalidan keldi deganlarga yana ham skidka qilib beraveramiz. Shoshilamiz.